Assalomu alaykum, hurmatli liderlar. Mana biz bugun katta ustozimiz Muhayxon ustozimiz bilan Andijon Asaka shahrida Atomi Nilufar Absolut ofisini ochilishiga yig'ildik. Bu ofisni 3 marotaba Sharon Roza masjidlikni yoqlagan Janubiy Koreyadagi eng katta sponsorimiz Iqbolaxon komandasidan Qirg'izistonlik eng kuchli liderlarimiz, sponsorlarimiz Jazgulxonni komandalar, Meremxonni strukturalaridan Nargizaxon, Ozodaxon, Dilaromxon ularni ofislariga ochilishiga kelib turibmiz. Mana juda ham chiroyli ofislar, juda ham zo'r. Hammalarni taklif etamiz mana. Hozir ofisni ochilish tadbiriga tayyorgarlik ketyapti.